Assalomu alaykum, bizni uzoq yaqindan kuzatib turgan aziz obunachilar, bormisiz, omonmisiz? Azizlar, hozirda biz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar Mustaqillik ko'chasida joylashgan Centrum Holidays o'zining rasmiy litsenziyasiga ega bo'lgan tur firmasining rasmiy ofisiga keldik. Bu yerda biz sizlarga umraga qanday boriladi, qayerdan boriladi, barchasi haqida qisqacha ma'lumot berib o'tishga harakat qilamiz. Buning uchun siz layk, подписка bosib, umraga bormoqchi bo'lgan yaqinlaringizga yuborib qo'ying. Biz video съёмка mizni boshladik, azizlar. Azizlar, hozirgi kunda umra safarimiz 14 kundan iborat. 14 kunlik umra safarida 2 kecha 3 kunduz Madinada hamda 11 kun Makkai Mukarramada bo'linadi, azizlar. Гостиница larimiz 4 yulduzli гостиница lar, oraliq masofalari esa Madinada 250-300 metrni tashkil qiladi, Makkada esa 800-900 metrni tashkil qiladi, azizlar. Hozirgi kunda гостиница mizning taomlari ikki mahal o'zbek milliy taomlari Madinada beriladi, azizlar. Uch mahal o'zbek milliy taomlari Makkada beriladi, azizlar. Undan tashqari sayohatlarimiz, ziyoratlarimiz ham bor, azizlar. Madinada Qiblatayn, Uhud tog'i, xurmo bog'lari hamda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ravzalariga ziyoratlar ham bo'ladi, azizlar. Makkada esa Sabr g'ori, Hiro g'ori, Jamorot, Mino, Muzalifa hamda qo'shimchasiga Qizil dengiz sayohati ham bor, azizlar. Bizning Centrum Holidays tur firmasi nomidan agar boradigan bo'lsangiz, mana bunday yostiqchalar hamda kamzillar beriladi, azizlar, hamda sumka beriladi, azizlar, hamda бейджик ham beriladi, azizlar. Bularning barchasi Farg'ona aeroportidan boradigan bo'lsangiz, Farg'ona aeroportidan, Toshkent aeroportidan boradigan bo'lsangiz, Toshkent aeroportida beriladi, azizlar. Reyslarimiz hozirgi kunda 21, 28 iyulga Toshkent Jidda yo'nalishli reyslarimiz bor. 22, 29 iyulga bo'lsa Farg'ona Jidda yo'nalishli reyslarimiz bor, azizlar. Bemalol ekrangingizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. O'z joyingizni o'zingiz bron qilishingiz mumkin, azizlar. Bizga to'lovlarni qanday qilamiz deydigan bo'lsangiz, to'lovlarimiz uzoqroqda bo'lsangiz, azizlar, WhatsAppdan yoki Telegramdan aloqaga chiqing, загран pasportingizni tashlaysiz, biz Centrum Holidays счёт raqamlarini tashlaymiz. O'zingizga yaqin bo'lgan bank ofislaridan bemalol счёт raqamlarga to'ldirishingiz mumkin, azizlar. Albatta, chekini ko'rsatgan holda, azizlar. Undan tashqari, agar siz ofisimizga keladigan bo'lsangiz, ofisimiz Marg'ilonda, O'ramda joylashgan. Kelsangiz, загран pasportingizni olib oling, Centrum rasmiy kassalariga bemalol naqd o'zbek so'mida to'lov qilishingiz mumkin. Unda ham o'zingizni o'zingiz bron qilgan bo'lasiz, azizlar. Hozirgi kunda agarda siz chet elda ishlayotgan bo'lsangiz, ota onangizga sirli ravishda syurpriz qilmoqchi bo'lsangiz, biz mana bunday sertifikatlarni qilib, faqatgina vodiy ichi sizning nomingizdan tabriklab kelamiz, azizlar. Xo'p, azizlar, bizda undan tashqari 7 kunlik umra ziyorati ham bor hamda 40 farz umra ziyorati ham bor, azizlar. Bemalol ekrangingizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling, biz to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz, azizlar. O'zingizni ehtiyot qiling, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha.